Assalomu alaykum hurmatli G'oz Scooter kanali a'zolari. Sizlarga yangilangan kabinali murayimizni taqdim etamiz. Ko'rishingiz mumkin, juda chiroyli holatda, ranglari o'sha mokriy ranglarda ko'rishingiz mumkin. Juda chiroyli, tomlarda bagajlar bor. Tepa qismida tumankalar 4 ta, oldida yorituvchi chiroqlari 6 ta, avariyli chiroqlari mavjud. Ko'rishingiz mumkin, elektronniy dvorni va o'zini sertifikatlari ham mavjud. Bakoylari ham katta ishlangan. Juda chiroyli holatda ko'rishingiz mumkin. Balonlari 5/12, tormoz sistemasi barabanli. Yon tarafdan ko'rinishlari. Mana bunday mokriy rangi hamda mana bunday qora ranglari sotuvda mavjud. Bu bekorga yangilangan demadi. Bu muravimizni miya motor yangilandi. Bundan oldingi partiyada bilardilar, miya motori 1800 talik edi. Hozirga kelib miya motori 2000 talik bo'lib sotuvga chiqyapti. Salon qismini ko'rsatadigan bo'lsak, salonlari ham juda chiroyli, ko'rishingiz mumkin. Katta tablo hamma informatsiyasini ko'rsatadi. Avariyli chiroqlari, dvorniy uchun maxsus richagi hamda faralar uchun maxsus richag, signallari, ruchnoy, panejinli richaglari hamda uzatmalar qutisi ko'rishingiz mumkin. Oldinga neytralga hamda zadniy kamera. Zadniy kameralari ham bemalol ko'rsatadi. Juda chiroyli ishlangan. Tepa qismida afishkalari bor, ventilyatorlari bor. Bredway oynalari, albatta fonarlari bilan juda chiroyli holatda ko'rishingiz mumkin. Pultlari ham ikkitadan, Cobalt pult. Xo'p, komplektida bu muroyimizni domkratlari bor hamda maxsus nasoslari, mana bunday bort uchun maxsus rezinkalari, zaryadniga ko'rishingiz mumkin. Zaryadniga ham yaxshisidan xudo xolasa. Salon qismi juda chiroyli ishlangan. Afishkalari, oynalari va yana bir qulayligi orqada bortda ham mana shunday sidena bor. Bemalol o'zining ehtiyojlariga qarab odam yuklashlari mumkin. Juda chiroyli holatda. Zapaska baloni ham bor. Zapaska baloni 4/12. Har bortning har uchala tarafida mana bunday tiyagalari mavjud. Orqa stoplari ham juda chiroyli. Albatta zadniy kamerasi. Muroyimizda aytib o'tganimizdek 2000 talik motor miya bilan jihozlangan. Akkumulyatorlar 68 amperli akkumulyatordan naqd 6 ta. Bu muroyimizni hozircha bortini ko'tarib ko'rsatamiz. Ko'rishingiz mumkin, bort ko'tarilgan holatda. Ramalari ham juda mustahkam, qalin ishlangan. Akkumulyatorlarni ko'rishingiz mumkin. 68 lik akkumulyatorning kilosi har bittasi 16 kilodan. 16 kilo 800 gram. Motor miyalari 2000 talik motor miya bilan jihozlangan. Juda chiroyli, mustahkam. Nasoslari 4 ta, biz ikkitasini qo'yib qo'yganmiz. Ikkitasi salon qismida ko'rsatdik, ko'rib o'tdilar. Bekorga qo'ymaganmiz. Bort tushirishda bir kishiga jinday noqulaylik tug'diradi 4 ta nasos, lekin yuk ko'tarishda juda yengillik beradi. Amortizatorlar 4 ta, resorlar, qo'sh resor 4 tadan va mana bunday resorlar uchun mana bunday prujonalar qo'yilgan. Bitta to'liq zaryad bilan o'rtacha 50-60 km masofani bemalol bosib o'tasizlar, hurmatli mijozlar. Juda chiroyli muravi. Yurishlari ham ancha yumshoq, shovqinlari kam. Tepadagi bagaj qismidan ham bemalol o'zlarining ehtiyojlariga qarab ishlataverasizlar. Bu muravimizning narxiga keladigan bo'lsak, narxi $1350 ga vodiy ichi dastavkasi bepul. Qolgan viloyatlarga kelishamiz. Qolgan viloyatda mijozlarimizni ham ranjitmaymiz. Xolasalang bu rangidan, xolasalang qora rangidan qaysi biridan desalik, chiroyli holatda chiqartirib beraveramiz. Pachaq qirilgan joylari yo'q, ko'rishingiz mumkin. Juda chiroyli holatda turibdi. Kimga shu turdagi kabinali muraviylar yoki mana bunday usti ochiq muraviylar, tomli skuterlar, 200 kilo, 300 kilolik skuterlar kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilaverasizlar. Pastda yozilgan nomerlarga murojaat qilsanglar, har bir modelimizni alohida video, rasm ko'rinishida sizlarga Telegram, WhatsApp, imodan yuboramiz. Kelishib qolsak, dastavkalar bilan chiqartirib beramiz. Sog' va salomat bo'linglar.